Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Behzodchik. Bugungi video sal qo'rqinchliroq bo'ladi, bolalar. Va reklamani qaranglar, shu paytda chiqqanini, bolalar. Haligindaqa bugun men qanaqadir hovercraft topib oldim. O'shanga haligindaqa nima edi? O'shani o'ynayapman, videoga olay deyovdim. Videoga olay deyovdim. Mana odamim, Behzodchikman men. Qanaqadir zombiga kirdim. Qayerdadir zombimi? Bir bola debdi. Ana shuni o'ynaychi, voy, вообще qo'rqib ketyapman, bolalar. Hamma narsani olish kerak. Ikkita щит ni olish kerak. Chunki zombilar shahri-ku bu. Щит ni ushlab olaman, bu щит ni ham ushlab olaman. Ha, ha, ha. Qali, bolalar? E? Hozir kulishda vaqti emas. O'shaning uchun, bolalar, boshimga qalpoqchani ham kiyib olaman. Va bale. Bale. Oh, ovqat yaxshi. Bunisida ham bir bola bor. Yaxshi, olaveraman. Voy, bunisi. Oh, yaxshi. Hamma narsani olaman. Hech qayerda narsa yo'qmi? Boshqa yo'q shekilli. Voy, bolalar, ammo lekin qo'rqib ketyapman. Wow. Zo'r o'yin ekan, ammo lekin. Haligindaqa reklamadan ko'rib qoluvdim. Ot qanaqadir g'alati horror nima deb yozib qo'yibdi. Kerak emas bizga. Birinchi o'rinda biz yutish kerak. Biz yutishimiz kerak. Qanaqadir. Men zombilar shahriga kirdim-da, bolalar. Sindirib o'tib ketaveramiz. Bizga nima keragi bor? O'bali. O'p. O'bali. O'bali. Ay. Wow, bolalar, qanaqadir makon. Hamma yoqda chang bosib yotibdi, bolalar. Zombilar shahri, chunki jitil pitil yo'qmikan, birga yurardim. Hamma joyda qarab yurish kerak, bolalar. Agar nima agar bir bola chiqib qolsa pishamiz. Zombilar ham ko'p ekan, buni qo'yma. O'l. Bizga ko'proq nima kerak? Qishloqi. Qishloqi deydi, otini nima deyardi? Jitel kerak. Voy, bolalar, shu paytda reklama chiqqan. Voy. Sizlar ham ana shundan tortib olinglar, zo'r ekan. Men ham tortib ko'rdim. Keyingi videolarda ana shuni ko'rsataman. Bo'ptimi, bolalar? Menda bor ana shu, zo'r o'yin ekan, aldamaydi ekan. Mana men ham buni oldim. Qayerdadir zombilar yuribdi. Ana ovozi chiqdi. Ana birinchi zombimiz. Ana. Ana ikkinchi zombimiz. O'bali. Bolachasi bo'lsa, ay. Undan ham qiyin. Bolalar, qo'rqib ketyapman. Hey! Ko'ziga qaramasdan. Ikkita qishit tushib. Qansani erkakchasiga urish. Qiz bolamsan, o'g'il bolamsan? Kim biladi? Enderman qiz bolami, o'g'il bolami? Hamma yoq chang bosib yotibdi, bolalar. O'yin haqida gapiray. Voy, avtobus. Nima deyapti? 341-avtobus. Voy, bolalar. 341-avtobus qaysi shaharligini bilmayman. Toycha, toykucha, mana shunaqa video, bolalar. Shit sinib ketish hech gap emas bu yerda. Voy. O'lib qolsak, narsalarimizni qaytarib beramiz. Voy. Yo, bolalar, nimalar qiziq narsalar bo'lardi. Oti bo'qi ham yo'q ekan-ku. Yo. Endi portal yarmi. Voy, bolalar. Ana shu yerlarga ham zombi portlatib kirganda. Xotirmaydi haligi. Voy. Agar tezroq 1000 ta bo'lsak, ana shu nima, ana shuni qanday topishni o'rgataman. Ya'ni tashlab qo'yaman. Ke, ke, ke. Ha, ha. Voy. Qoch. Bo'l, tez. Bo'l. O'yning gamay to'g'rim seni. O'laman hozir. Qani zombilar chiqib ketdi. Qochish kerak endi. Uyim qani? Uycham qaytasa. Ha, bo'pti. Ana shetlarda yo'q, ha? Tovush kerak endi uyda ham. O'lib ko'ramizmi? Narsalarimiz sochilib ketsa-chi, bolalar. Voy, bolalar. Juda qo'rqinchli ekan. Voy, ana nima? Ha, baraka. Voy, bolalar. Nima bo'lyapti? Bitta. Mana bu nimani? Yerda jicha o't. Yo'q, qorong'i ekan. Kerak bas. Qani uyim? Zombilar ko'payib ketadi hozir. Yaxshi ham bitta. Uy, bu yerga ham kiribdimi yo'q? Voy. Ikkovi qalqonimda ham o'g'limda. Ukam, e'tibor bermaysizlar. U balay qilib o'tirib olaman. Endi keyingisi. Qani bo'lsam ketdi. Buni bosmas edi. Bosib oldim. Bosmaymiz buni. Zombiga kirdik. Endi ikkinchisi. Hozir 100da. Building terrain. Building terrain degani nima degani? Kim bilsa kommentda yozib qo'ysin. Building terrain. Qo'rqinchli yo'q. Let's go. Yana bitta paydo bo'ldi. Ukamlar, ayam, buvam, buvam deb kiyim olaman. Bosh kiyimni kiyib olaman. Buni sabzi, ruh shoti bilan shoti bilan qilich. Betlarda hech balo yo'q. Betlarni ham tekshiramiz. Uyushtirgan ham zombi. Ninja. Buni maslahat bering. Ух ты, yangi броня. Vau, bolalar. Vau. Bizga kerakli hamma narsa bor ekan. Buni ham olib kerak bo'ladi. Hamma narsani olib ketamiz sandiqlardagi. Vau. Zo'r ekan, lekin yangi броня chiqdi. Так, yangi броня qani? Bale. Ishton bilan paypoq chiqmayapti-da. Paypoq deganimga hamma ko'rsin. Ha ha ya ha. Ha, bo'ldi, harflarni chekka orttiramiz опять. Bolalar, uyimda qanday topaman haligindaqa? Hozir nima qildim-ku? Bo'pti, shetlarda yuraman. Tepaga chiqaychi, tepaga. Tepaga. Ishton bilan paypoq to'olmayman. Va bale. Uy. Tomdan tomga sakrayman. Oy. Oh. Hop, ben bekledim. Oy, ay. Bugun sizlarga ikkita modni ko'rsatib qo'ydim. Tezroq biz 1000 ta bo'lsak, ana shuni sizlarga ham nima qanday qilinishini, ya'ni qanday tortganimni aytib o'taman. Xayr. Mana bu yer qarab. Xayr. Shu videoga 50 ta like. 50 ta like davomi chiqadi. Ya'ni haligindaqa ana shuni o'rgatib beraman. Oti nima edi? Qanday tortishdida? Qani emasam, xayr. Tugadi.